Salom gulim, qalaysan, yaxshi dam oldingmi? Tushlaringda meni ko'rib uyg'ondingmi? SMSda qachon eslar kella deb kutib qoldingmi? Yozmadilar deb o'zing jonim yozib yubordingmi? E, shu o'qishing ham jonim qachon tugarkina, tugarkina? Ol bolam deb onang sani manga qachon berarkina? Telda gaplashish oxiri tugab orzularimiz ushalib, ikkimizni to'yimiz qachon jonim bo'larkina, bo'larkina? Kutaman gulim har kun darsdan chiqishing, chiqishing, chiqishing. Yoqadida manga o'sha iboli qarashing, qarashing, qarashing. Voy yarashganidan kiyimlarini, voyda tuzimni jonimni. Yuzlari xayoli yoqimtoyim, yoqar manga kulishing o'zimni borim. O'zimni jonim, sevaman-da sani. O'zimni yoqimtoy.